Dasturimiz davom etadi. Surxondaryo viloyati Termiz tumanida xonadonida giyohvandlik o'simligi yetishtirib sotmoqchi bo'lgan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. Hozir shu haqda. Giyohvandlik illat ekanligi va u jinoyatga yetaklashini yaxshi bilamiz. Tasavvufki, asr vabosini yetishtirish, saqlash va sotish bilan shug'ullanayotgan kimsalar hamon uchramoqda. Termiz tumanining Nurafshon mahallasida yashovchi shaxs ham ana shundaylar toifasidan ekan. 48 yoshli fuqaro molxonasining tom qismida afyun yetishtirgan. So'ngra ajal og'usi quritilib, yelim paketda saqlab kelingan. Sherga ekkansiz, uchoyga qarab quritib sherga qo'yib qo'ygan. Qiziriq tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan shu yilning 14-avgust kuni o'tkazilgan tezkor tadbirda qo'shtirnoq ichidagi dehqonning qilmishlari fosh etildi. 3 nafar farzandning otasi qariyb 23 gram marixuana giyohvand moddasini sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Holat jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudida ko'rib chiqildi. Mavjud dalillar muhokama etilib, ayblanuvchi va guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi. Jinoyat jazosiz qolmasligi bor gap. Buni unutganlar sudning qora kursisiga o'tirishi muqarrar. So'nggi pushaymondan esa foyda yo'q. Yaxshi yomon va oq qoraning farqiga boradigan ota qilmishiga yarasha jazo oladigan bo'ldi. Sud hukmi bilan u 6 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. O'zbekiston Sud jinoyat kodining 270-moddaning 1-chi qismi hamda 273-moddaning 5-chi qismidan nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda ayblar topilsin. O'zbekiston Sud jinoyat kodining 59-moddasiga asosan tayinlangan jazo qismi qo'shib yo'li bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish tayinlansin. O'ylamay bosilgan qadam kishini har kuyga solishi mumkin. Shunday ekan, hayotga teran nigoh bilan boqaylik. So'nggi xulosa o'zingizdan. Sobit Qaynarov, Ishquvat Hurmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.